Assalomu alaykum, aziz yurtdoshlar, qadrli otaxon onaxonlar. Bugun siz bu videoda Osuv ta'minotning yashirin amri ostida qanday qilib sizning cho'ntagingizga qo'l solishayotganini, hisoblagichlaringizni to'satdan yaroqsiz deb topib, sizdan bir necha million so'm qarz undirmoqchi bo'layotganini aniq bilib olasiz. Xayrli kun deymizmi, yo'qmi, bilmadim. Chunki bugungi mavzuyimiz naqadar achchiq va alamli ekanini har biringizning holatingizga kirib his qilib turibman. Siz shuncha yil bu davlatga jon kuydirdingiz, uni bunyod etishga o'z hissangizni qo'shdingiz. Endi esa sizning oxirgi mulkingiz, televizoringizni tortib olish bilan tahdid qilishayotganiga qarab turishimiz kerakmi? Yo'q, aslo yo'q. Men sizning huquqlaringizni himoya qilishga tayyor turgan huquqshunos sifatida bu adolatsizlikka qarshi birga kurashamiz. Axir sizlar, keksa avlod vakillari, bu vatan taraqqiyoti uchun bir umr mehnat qildingiz-ku. Har biringizning peshonangizdagi ajinlar, qo'llaringizdagi qadoqlar, bu 20, 30, 40, balki undan ham ko'proq yillar davomida shu yurt ravnaqi uchun to'kilgan terning, tunu kun qilingan mehnat va mashaqqatning guvohi emasmi? Sizlar paxta dalalarida quyosh tigida ter to'kdingiz, zavod-fabrikalarda og'ir mehnat qildingiz, farzandlaringizni o'qitdingiz, vatanga halol xizmat qildingiz. Sizning davringizda har bir so'm halol mehnat bilan topilgan, har bir chaqa hisobli bo'lgan. Endichi, endi shuncha yillik xizmatlaringiz evaziga sizga qanday rahmat aytishmoqda? Birdaniga o'zingiz bilmagan holda kimdir chiqarib yuborgan birgina buyruq bilan yaroqsiz deb topilgan eski hisoblagichlaringiz uchun sizdan 3 million so'm, balki undan ham ko'proq mablag' talab qilishmoqdami? Bu qanday adolatdan? Sizlar bor yo'g'i 1 million 200 ming so'm yoki 1 million 500 ming so'm miqdoridagi pensiyangizni bir oyda zo'rga tejasangiz, bu pul 2-3 oylik pensiyangizga teng-ku. Shu yerdan bir savol tugiladi. Qadrli otaxon va onaxonlar, siz umringiz davomida necha yil mehnat qilib, mana shu yurtga xizmat qildingiz? Pensiyangizga chiqqandan so'ng, shu yillar davomida olgan eng katta sovg'angiz nima bo'ldi? O'zingizning hayotingizdan shu kabi holatlarni, qanday qilib arzimagan pensiya bilan kun ko'rayotganingizni, shu yoshga kirganingizda ham qanday mashaqqatlar bilan yashayotganingizni kommentariyalarda yozib qoldiring. Biz har biringizning hikoyangizni o'qib chiqamiz. Barchangizning haqingizda tashvishdamiz. Azizlar, agar siz kelajakda shunday adolatsizliklarga duch kelmaslikni, o'z huquqlaringizni himoya qilishni va davlat tomonidan chiqarilayotgan yangi qonunlar va qarorlardan doimo xabardor bo'lishni istasangiz, kanalimizga obuna bo'lishni unutmang. Bu yerdan siz doimo muhim huquqiy maslahatlarni, sizni himoya qiladigan ma'lumotlarni topasiz. Zero ma'lumotga ega bo'lish bu quroldir. Adolatsizlikka qarshi kurashda eng kuchli quroldir. Biz esa bu qurolni sizning qo'lingizga tutqazamiz. Keling, avval vaziyat qanday bo'lganini eslab olaylik. Ilgari suv hisoblagichlari ma'lum muddatda, odatda 4 yilda bir marta Davlat standartlashtirish agentligi tomonidan tekshirilardi. Bu tekshiruvlar rejali ravishda amalga oshirilar, aholi oldindan ogohlantirilardi. Agar hisoblagich yaroqsiz deb topilsa, uning o'rniga yangisi o'rnatilar. Bu esa odatda aholi uchun katta xarajat hisoblanmasdi. Ba'zi hollarda hatto davlat tomonidan subsidiyalanardi ham. Eski hisoblagichlar ishonchli edi, mexanik bo'lsa-da, o'z vazifasini sidqidildan bajarardi. Ular o'zining ishonchli degan tamgasiga loyiq edi. Hech kim o'tgan yillar uchun ortiqcha pul to'lash haqida o'ylab ham ko'rmagan. Chunki hisoblagich bor, u ishlayapti, ko'rsatkichini beryapti. Insonlar suvni ishlatgan, pulini to'lagan. Hammasi qonuniy, hammasi oshkora edi. Pensiya jamg'armasi ham, mahalla faollari ham bu masalalarga uncha aralashmasdi, chunki bunday muammo deyarli yo'q edi. Odamlar tinchgina o'z pensiyalarini olishar, turmush tashvishlari bilan kun kechirishar edi. Endi esa ko'pchilik uchun hayotni yanada og'irlashtiradigan, tushunarsiz va kutilmagan vaziyat yuzaga keldi. Osuv ta'minotning hech kim bilmagan, hech kimga e'lon qilinmagan yashirin 57 sonli buyrug'iga asosan, butun respublika bo'ylab barcha eski suv hisoblagichlari to'satdan yaroqsiz deb topilgan. To'satdan, yashirincha. Go'yoki bu eski hisoblagichlar bir kechada o'z funksiyasini bajarmay qo'ygan. Bu qanchalik mantiqqa to'g'ri keladi? Bu qanchalik adolatdan? Eng yomoni shundaki, agar siz oy oxirigacha o'z hisobingizdan 400 ming so'm evaziga yangi elektron hisoblagichni o'rnatmasangiz, sizga o'tgan butun bir yil uchun maksimal tarif bo'yicha suv uchun qarzdorlik hisoblab chiqilishi bilan tahdid qilishmoqda. Bu kamida 3 million so'm qarz degani.
3 million so'm. Va bu qarzni to'lamasangiz, ertagayoq sizning uyingizga sud ijrochilari kelib, sizning televizoringizni, muzlatkichingizni, hatto sizning umr bo'yi yiqqan mablag'laringiz evaziga sotib olgan qimmatbaho buyumlaringizni xatlab ketishi mumkinligi aytilmoqda. Mana bu yangi gamxo'rlik namunasi. Bu vaziyatda ayniqsa yolg'iz yashovchi, nafaqadagi otaxon va onaxonlar, nogironligi bor fuqarolar, oilasini boqish uchun chet ellarga chiqib ketgan farzandlari bilan qolgan keksa insonlar eng katta xavf ostida qolmoqda. Ular kamtarona pensiyalari bilan kun kechirishadi, har bir so'mning hisobini qilishadi. Mana misol uchun Toshkentning eski mahallalaridan birida yashayotgan, butun umri maktabda o'qituvchilik bilan o'tgan 76 yoshli Mahfuza aya. Uning pensiyasi 1 million 200 ming so'm atrofida. Uning farzandlari chet elda, o'zi yolg'iz yashaydi. Har kuni ertalab tong otishi bilan u chorva mollari boqish bilan shug'ullanadi. Bog'ida sabzavot ekib, bozorda sotadi. Shunda ham bir amallab kunini ko'radi. Uning uyida eski, ammo juda qadrli bo'lgan, farzandlari yoshligida olib bergan bir dona televizordan boshqa hech narsasi yo'q edi. Endi esa unga kelgan bir qog'ozda 3 million 200 ming so'm qarz yozilgan. Shu yoshida, shu kabi qiyinchiliklarda yashayotgan inson uchun bu qarz qanday katta zarba ekanini tasavvur qiling. Mahfuza aya nafaqat qo'rquvga tushgan, balki shuncha yillik mehnatlari befoyda ketganiga ishonchi sinayapti. Yoki Andijonning chekka qishlog'idan 80 yoshli dehqon bobo Orozboy ota. U butun umr paxta dalalarida ter to'kkan, bir necha farzandini shu halol mehnat bilan katta qilgan. Uning pensiyasi 1 million 300 ming so'm. O'zining kamtarona uyida, o'zining eski radio apparatini tinglab o'tirardi. Endi unga ham xuddi shunday xat keldi. 3 million 500 ming so'm qarz. Qanday to'laydi u bu pulni? Hayotini dehqonchilikka bag'ishlagan bu insonning yoshlikdan qadoq bo'lgan qo'llari endi qarzni to'lash uchun qanday pul topish kerak? Uning yuzidagi chuqur ajinlar har birining o'ziga xos ta'rifi borligini aytadi. Afsuski, pensiya jamg'armasi tomonidan belgilanadigan pensiyalar bugungi kunda hatto eng zarur ehtiyojlarni ham qoplashga arang yetadi. Pensiya miqdorlari vaqti bilan oshirilsa-da, hayot qimmatlashgani sababli bu o'zgarishlar deyarli sezilmaydi. Ko'pchilik keksa avlod vakillari, o'z umrini shu yurtga bag'ishlagan insonlar bugungi kunda hatto oddiy suv uchun ham kurashishga majbur bo'lmoqdalar. Bu holat bizning milliy qadriyatlarimizga, kattalarga hurmat, ehtirom kabi tamoyillarga ham mutlaqo zid emasmi? Axir bizning mentalitetimizda keksa yoshdagilar bu oilaning, mahallaning, jamiyatning ustuni hisoblanadi-ku. Ularning har birini e'zozlash, har bir sozini tinglash, har bir tashvishini baham ko'rish bu bizning farzandlik burchimiz. Lekin bugun ular qanchalik kamsitilayotganini ko'rmoqdamiz. Sizning davlatchilik rivojiga qo'shgan hissalariniz qayerda qoldi, azizlar? Sizning yillar davomida to'lagan soliqlariniz, jon kuydirib qilgan mehnatingiz bugun shu adolatsizlikka sabab bo'layaptimi? Yo'q, aslo unda emas. Sizning mehnatingiz sharaflidir, sizning xizmatlaringiz beqiyos. Bu shunchaki bir guruh amaldorlarning e'tiborsizligi, tushunmasligi yoki hatto garazli maqsadi sababli yuzaga kelayotgan holat. Qadrli yurtdoshlar, yana bir bor sizga savol bilan murojaat qilmoqchiman. Sizning mahallingizda, sizning ko'changizda ham shunday holatlar bo'ldimi? Kimlarga shunday talabnomalar keldi? Qaysi mahallada, qaysi uyda bu muammo yuzaga kelganini kommentariyalarda yozib qoldiring. Agar imkoni bo'lsa, ushbu talabnomalarning nusxalarini ham bizga yuborishga harakat qiling. Elektron pochta manzilimizni video ostida qoldiramiz. Biz har bir murojaatni o'rganib chiqamiz, har bir holatga qonuniy baho beramiz va bu adolatsizlikka qarshi birga kurashamiz. Sizning ovozingiz bu bizning quvvatimizdir. O'zingizning huquqlaringizni himoya qilish uchun jim turmang, azizlar. Xo'sh, bu vaziyatdan qanday chiqish mumkin? Birinchidan, aslo vahimaga tushmang. Hech qachon shoshilinch qarorlar qabul qilmang. Vahima dushmaningizdir. Ikkinchidan, osuv ta'minotdan kelgan barcha hujjatlarni diqqat bilan o'rganib chiqing. Ayniqsa o'sha 57 sonli buyruqning qonuniyligini so'rang. Bu buyruq ommaviy axborot vositalarida e'lon qilinganmi? Uning ijrosi to'g'risida qanday tartib belgilangan? Bu kabi qarorlar aholiga oldindan yetarli muddat berib e'lon qilinishi shart. Agar u yashirincha qabul qilingan bo'lsa, uning qonuniyligi shubha ostida. Uchinchidan, osuv ta'minot tashkilotiga yozma ravishda murojaat qiling.
Unda sizdan nima uchun eski hisoblagichlar yaroqsiz deb topilgani, yangi hisoblagichlarni o'rnatish majburiyati kimning zimmasida ekanligi va o'tgan 1 yil uchun qarz qanday qilib hisoblanganini tushuntirishni talab qiling. Har qanday yozma murojaatga 20 ish kuni ichida javob berilishi kerak. Bu javobni saqlab qo'ying. U keyinchalik sudda dalil bo'lib xizmat qilishi mumkin. 4-dan, yakka tartibda emas, balki mahalla bilan birgalikda harakat qiling. Mahallangizning nuroniylar kengashi, mahalla faollari bilan birga kollektiv murojaatnomalar tayyorlab, yuqori turuvchi tashkilotlarga, jumladan Xalq qabulxonasiga, Adliya vazirligiga, iste'molchilar huquqlarini himoya qilish jamiyatlariga, hatto Oliy Majlisga yuboring. O'nlab, yuzlab odamlarning ovozi bir kishining ovozidan ko'ra balandroq yangraydi va e'tibordan chetda qolmaydi. 5-dan, agar sizga sud ijrochilari kelishsa, ularni sud qarorisiz uyingizga kiritmang. Sud ijrochilari sizning mol-mulkingizni xatlash uchun faqatgina sudning qonuniy kuchga kirgan qarori bilan kelishlari mumkin. Agar bunday qaror bo'lmasa, ularning harakati noqonuniy hisoblanadi. Hech qanday bosimga uchramang. 6-dan, barcha hujjatlarni, xat-xabarlarni, rasmlarni, hatto video lavhalarni saqlab qo'ying. Har bir dalil sizning himoyangizda ishlaydi. Va nihoyat, eng muhimi, tajribali huquqshunos bilan maslahatlashing. Men shaxsan Ozim va bizning jamoamiz sizga yordam berishga tayyormiz. Biz ushbu vaziyatni diqqat bilan kuzatib boramiz va har qanday holatda sizning huquqlaringizni himoya qilish uchun barcha qonuniy choralarimizni ko'ramiz. Azizlar, shuni unutmangki, har qanday harakat qilishdan oldin qonuniy asosga ega bo'lish kerak. Osul ta'minotning ushbu kutilmagan va asossiz talablari ko'p hollarda qonunga zid bo'lishi mumkin. Qonunlar birinchi navbatda xalq manfaatlari uchun xizmat qilishi kerak. Ayniqsa, jamiyatning eng zaif qatlami bo'lgan nuroniy otaxon va onaxonlarimizning manfaatlariga. Siz umringiz davomida bu davlatga ishonib keldingiz, unga xizmat qildingiz. Endi esa davlat, ya'ni uning ba'zi amaldorlari sizning ishonchingizni poymol qilishga harakat qilmoqda. Lekin biz bunga yo'l qo'ymaymiz. Biz bunga indamay qarab turmaymiz. Sizning mehnatingiz hurmatga sazovor, sizning yoshingiz ehtiromga loyiq. Endi aytingchi, sizning mehnatlaringiz, yillar davomida to'lagan soliqlaringiz evaziga bugun sizga bunday munosabat qilinishi adolatdanmi? Sizning songi mol-mulkingiz bo'lgan televizoringizni saqlab qola olasizmi yoki adolatsizlikka taslim bo'lasizmi? O'z fikringizni kommentariyalarda yozib qoldiring. Biz har bir fikrni o'qiymiz va bu adolatsizlikka qarshi birga kurashamiz.